Hozir bitta biz chorva sohasi bo'yicha bitta yangilik qilamiz a. Nima bu? Ayting qo'lingizdagini tushuntiring obunachilarimga. Hozir boqtajining 7 ta qo'yinin bo'g'oz qisir ekanini 10 minutning ichida ko'rib beramiz-da. 10 minut ichida ko'rib berasiz bo'g'oz qisirligini. Bu qanday hozir bu testmi bu? Bu o'rischasi test по беременности. Qonidan olib turib, qonidanchi. Ana 10 minutning ichida test qilib beramiz. Ko'rsatamiz hozir videoda. Ko'rsatamiz. Bu degan yangi metod. Qirg'izistonga kirayotgan. Ham bilganlar bo'lishi mumkin. Biroq yangi metod. Buni o'zgacholigi qo'yingizni qo'chqor sekirdiz Aqchan aka. 21 sutka o'tadi-ku. 21 sutkada bu 100% aytadi. 100%. Bo'g'oz ja qisir. Bu ikkala joyi bor. Bo'g'oz qisir bo'ldi. 21 kunda aniq aytib beradi. Bo'g'o bo'lishi mumkin ekan. Ana negiz ekan, jalg'iz ekan. 10 kundan keyin ko'raylik degan bo'yda. Точно aytadi. Je bo'g'oz. Egizini ham ko'rib beradimi? Yo'q, ko'rmaydi. Ko'rmaydi. Ichida qoni. Ikkita javob bor, bo'ldi. Bo'g'oz ja qisir. Mashallah. Zo'r. Bo'lishi mumkin deb aytdi, samneniya qilmaydi. Qilmaydi. Gumon bo'ydi. 100% aytib beradi. 100%. Zo'r, ketdik. Ko'rsataylik. Tomirga teganda kiribdi. Tomirdan qon olishga usta bo'lib ketibsiz desam, bek ha, bittada olyapti-yu. Bittada tushyapti. Qo'yil, malades. Qiziqqan odamga taraf yo'q-da. Bittada olyapti tomirdan. Yozib qo'yasizmi? Adashmaydigan qilib. Qanchada chiqadi endi bu javobi? Buni apparatga qo'ygandan keyin 10 minutda chiqarib beradi. Voy mashina. Ichiga soldingda endi bu apparatga. Shunday. Qani, ana ularda-da, hozir mana xonangizlarda. Hozir aytadimmi hozir 10 minutda? Chiqarib 5 minutda aylanadi, 5 minutda chiqarib, bu yoqqa qo'yamiz, 5 minutda bu yoqqa. 10 minut, 15 minut gaplashib o'tiramiz shu yerda. 10 minut, 15 minutda aniq qilib bo'lamiz, ha? Ya qoyil. Hayot tezlashib ketyapti yoki biz qolib ketyapmiz? To'g'risida. Nima bo'ldi testimizni endi? Kuzatib turishibdi obunachilarim meni. Ortiqaj aka chaqirdi, 7 ta qo'yin test qildik. Bo'g'oz qisir ekanini bilmay yotadi ekanda. Qisir bo'lsa lecheniya qilib, dayarda vitamindan berib, qo'chqorga bahorga dayardayin degan ekan. Vaqt o'tmasin deyiladi-da. Ko'z bilan bilinmaydi-da, bo'g'oz qisir ekan. Mana 3 tasi bo'g'oz mana. Qani, ikkitadan chiqib qoladi bu? Shunday. Mana ular qisir mana. Ko'rdingizmi? Bular qisir. Bo'ldi. 21 sutkada уже shunday bilsa bo'ladi qo'ydi-chi. 100%. 2-3 oy kutib o'tirib. Siz aytdingizki hozir yo'q, ha, aniq. Bu allaqa bo'lishi mumkin emas degan. Bo'lmaydi. Hozir boqtaji aytdi-da mana 0.0880 deganga qo'chqor sekirganini ko'rganman dedi, shu bo'g'oz. Mashallah, qani. Qoyil. Zo'r. Bek zamonaviylashib ketyapti endi. Bundan ham zamonaviylashaversin, xudo xolasa, ha? Ilm bilan yondashaveramizda ishimizga endi. Hoji aka, mashallah. Zo'r. Chorvadorlar ishini, prosesini tez ketishiga yordam beradi-da. Yordam beradi. Zo'r, zakonli. Mana, qo'yxonada qo'ylarni ham kuzatib o'tirar ekansiz, hoji aka bu yerda har bittasini. Mashallah. Hammamizga shunaqa qo'yxonalar qilib olish nasib qilsin.